بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، الله سبحانه وتعالى مدد سرب قرآن معنالارنى ورگانشتى داوام ايتامىز. الله سبحانه وتعالى ايتادىكى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. أي پیغمبر، بس سىزنى گواه قىلىپ بشارتچى قىلىپ ئاگاھلاندۇرۇچى قىلىپ جۆنەتتىك دېدى. Mana bu oyatda ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni sharaflari ko'rsatilyaptiki: ya ayyuhan nabiy, ey nabiy deb xitob qilyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo hech ham ya Muhammad deb xitob qilmagan. Bu ham Rasulullohni sharaflari, Rasulullohni Alloh taolo qanchalik o'ringa qo'yganligi. Boshqa payg'ambarlarga aytdi: ya Ibrohim, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya deb nomi oti bilan ishora nima qildi, chaqirdi, lekin Rasulullohni sifati bilan: ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, hammasida o'sha sifat bilan chaqirilgan. Arablarda sifat bilan chaqirishda hurmatlash bor. Shuning uchun ham masalan otasini hech qachon otasi ismi bilan chaqirmaydi bizda. Masalan hurmat uchun palonchi deb otasini oti bilan chaqirsa, bu behurmatchilik bo'ladi. Otasini otalik sifati bilan chaqiradi. Ota deb turib inson otasini valid, otam deb turib otalik sifati bilan chaqiradi. Xuddi shunday, ya'ni yoki podshohlarda ham masalan podshohni oldiga borganda: ey podshoh deb podshohlik sifati bilan chaqirasiz. Ey palonchi deb turib otini aytib chaqirmaysiz masalan podshohni otini aytib. Mana bu narsada hammamiz bilamiz, bu uslubdan ma'lumki o'shani ikrom qilish, hurmatlash bor. Xuddi shu narsani ko'ramiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni Alloh taolo guvoh qilib yuborgan, shahidan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa ummatlarga guvoh va bu ummatni o'ziga guvoh. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ibn Mas'udga: menga Qur'on o'qib bergin, dedilar. Shunda Ibn Mas'ud: ey Rasululloh, sizga nozil bo'lib turibdi-yu Qur'on, men sizga o'qib beramanmi? Desalar, Rasululloh aytdilarki: men boshqa o'zimdan boshqadan eshitishni xohlayman, dedilar. Keyin Niso surasidan bir qancha oyatlarni o'qib berdilar. Shundan: fakayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin va ji'na bika ala haula'i shahida oyatiga kelganimda, ya'ni oyatni ma'nosi: hamma ummatlardan biz guvohlar olib kelsak va sizni ey Rasululloh ana ularga, ya'ni bu ummatga guvoh qilib olib kelsak, o'shanda ahvol qanday bo'ladi, deganda: hasbuk, dedilar. Bo'ldi, to'xta, dedilar. Qarasam ko'zlaridan shashqator yosh oqyapti ekan, degan. Ya'ni Rasululloh guvohlar, bu ummatga yetkazdimmi, deganda yetkazdi. Shuning uchun ham Rasululloh Hajjatul Vadoda eng oxirgi nimada ummat bilan xayrlashish nimasida: yetkazdimmi, deganda: ha, yetkazdingiz, deyishganda: Allohumma fashhad, dedilar. Allohumma fashhad, ey Allohim, o'zing guvoh bo'l, mani yetkazding, deb aytyapti odamlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetkazdilar, Allohni guvoh qildilar. Endi yetkazganligiga Rasululloh guvohlar. Qiyomat kunida men bularga aytuvdim. Havuz haqidagi hadisda ham keladi: havuzdan bir qancha odamlar keladi, men ularni taniyman, keyin ular meni oldimdan to'sib qo'yiladi, qo'yib yuboringlar, ular meni ashoblarimdan, meni ummatim ular, desam: yo'q, sizdan keyin bular nimalarni o'zgartirib tashlaganini bilmaysiz, deyilsa, keyin bog'dan bog'dan soqqan soqqa, ya'ni yo'qolib ketsa unday bo'lsa deyman, deydi. Yoki boshqa bir hadisda: ey Muhammad, menga yordam ber, deydi. Bittasi haligi xiyonat qilgandan bo'yniga tuya ko'tarib olgan, bittasi xiyonat qilgan sigirini ko'tarib olgan, qo'yni ko'tarib olgan, yordam ber, deydi. Rasululloh aytadilarki: la amliku laka minallohi shay'a qad ballagtu, men senga hech narsa qilolmayman, men yetkazgandim, aytgan edim sizga, deb. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shahid, yetkazdilar. Eng katta, ya'ni da'vatchi da, ya'ni Rasululloh va Rasulullohni merosxo'rlarida bo'ladigan eng katta ishlardan bu narsa, uchta narsa: birinchisi shohidligi, ikkinchisi mubashshir va munzirligi. Ya'ni mubashshir bashorat beruvchi va munzir do'zaxdan ogohlantiruvchi. Payg'ambarlarni xulqi mana shunday bo'lgan.
kelgan odam, gaplashgan odam xursand bo'lgan payg'ambar bilan. Gaplashgan odam xursand bo'lgan, unga umid bor, ya'ni kelajakda u o'lsa jannatga kiradi, Alloh taolo unga fazlini beradi. Mana shu narsa xursand qilish xulqi bo'lish kerak. Payg'ambarning yo'li shu ekan. Shuning uchun ham Ibn Taymiya rahimahullohni aytadi, Ibn Qayyim hayotda juda qiynalib ketib, siqilib ketgan paytlarimizda borib shayx bilan gaplashsak, xursand bo'lib ketardik. Bir ikki kalima bilan qalbimizni xursand qilib, butun hayot qiyinchiliklari esimizdan chiqib ketardi degan. O'zi ham xursand bo'lib yashardi degan. O'z dunyoda bir hech narsasi bo'lmagan, lekin xursand bo'lib yashardi degan. Qamoqxona bilan uyi bir xil bo'lgan. O'zining mashhur gaplari bor Ibn Taymiya. Dushmanlar menga nima ham qilardi? Agar o'ldirsa meni shahidligim bo'ladi bu. Agar meni qamab qo'ysa bu menga xilvatim bo'ladi, zikr qilib o'tiraman. Agar haydab chiqarib yuborsa bu menga sayohat bo'ladi. Dushmanlar menga hech nima qila olmaydi. Mening jannatim qalbimda degan. Hatto shu darajada ma'rifat kuchliligidan aytganki, bu dunyoda bir jannat bor, unga kirmagan odam u jannatga kirmabdi degan. Ya'ni bu narsa, bu jannat ma'rifat jannati. Alloh bilan bog'lanish jannati. Mana shu holatda odam his qiladi ich-ichidan inson Allohni quli ekanligini, Allohni buyrug'ini bajarib yurgan odam ekanligini his qiladi. Mana bu narsa bashorat bu. Bu xursandchilik bu narsa. Inna arsalnaka shahidan va mubashshira. Ya'ni bashorat beruvchilik. Mana Rasululloh aytlarki, yassiru va la tu'assiru, bashshiru va la tunaffiru. Osonlashtiringlar, qiyinlashtirmanglar. Xursand qilinglar, xafa qilmanglar. Faqih kishi ana shunday bo'lar ekan. Haqiqiy faqih odam odamlarni xursand qiladi va ularga bashorat beradi. Rasulullohning siyratlariga qarasak ham har qanday muammo bilan kelgan odam yechim topib ketardi Rasulullohning oldidan. Har qanday muammo bilan. Bir odam keldi, "Ey Rasululloh, men halok bo'ldim. Halok bo'ldim. Nima bo'ldi? Nima qilding?" desalar, "Men kunduz-kuni ro'zada ayolim bilan qo'shilib qo'ydim." "Sen kallang bormi, sen shuna qilasanmi? Uzoqroq yurmaysanmi?" deb hech bunaqa gap gapirmadilar. Birdan uni hukmiga, yechimiga o'tyaptilar. Qul ozod qilishing kerak dedilar. Qulim yo'q, pul topolmayman, men kambag'alman. Bo'lmasa 2 oy roza tutishing kerak. Roza tutolmayman, roza tutdim, mana shu ahvolga tushdim men. Bo'lmasa 60 ta miskinni to'qlashing kerak. Ishtimam yo'q meni, kambag'alman degan. Ishtimasi yo'q odam mana endi muammo ko'tarib kelib turibdi Rasulullohning oldiga. O'shanda Rasululloh indamay o'ylab qoldilar. Bir paytda bir katta savatda kimdir xurmo sadaqa qilib xurmo olib keldi. Keyin Rasululloh aytdilar, "Qani boyagi halok bo'lgan odam?" dedilar. "Aynan halik" dedilar. "Men ey Rasululloh, boyoqdaman" desa, "Olib bor, mana shuni olib bor da 60 ta miskinga bo'lib berib to'ydir" dedilar. Shunda halik kishi aytdiki, "Rasululloh, o'zimdan ham faqirroq odam topishim kerakmi?" degan. "Allohga qasamki, shu Madinaning ikki toshlog'ining o'rtasida mendan ko'ra faqir odam yo'q" degan. Eng kim bergisi kelmayapti-da o'shani birovga. Keyin Rasululloh aytdilarki, "Bo'lmasa bor o'zing ahlinga yedir, bu faqat senga" dedilar. Kuldilar, Rasulullohda jag'tishlari ko'rindi degan kulganda. "Bor yedirgin, u sendan boshqaga bo'lmaydi bu" dedilar. Yechimni qarang, haligi Rasulullohning oldiga halok bo'lgan bo'lib kelgan odam bir savat xurmo bilan chiqib ketyapti. Mana yechim. Ana shunday har qanday holatda Rasulullohning oldida yechim bo'lardi. Har qanday holatda ayollar shikoyat qilib kelsa ham yechimi bo'lardi. Haligi Sobit ibn Qays ibn Shammas kelib, "Ey Rasululloh, xotini kelib turib shikoyat qilyapti. Ey Rasululloh, men buni xulqida yo xalqida ayblamayman, lekin shunchalik yomon ko'rib qolganmanki, yuziga qarasam tuflab olgim keladi. Meni ajratib qo'ying, bu haqda kufrga ketib qolishdan qo'rqaman. Erimga xizmat qila olmasdan, rozi qila olmasdan." Rasululloh 2 oy yasha, 6 oy yasha, ko'ramiz keyin demadilar-da. Shunda qaradilar, g'alatni bildilar. Keyin Sobit ibn Qaysga javobini berdilar. "Meni mahrim qaytarib bersin, men mahrim berganman bunga, katta bir bog' bergan ekan. Beraman bog' bo'ldi, nima bergan bo'lsa, hammasini berib ber" dedilar. Bu berdi, bu oldi, bo'ldi, masala yechildi. Ya'ni kelgan odam yechim topadi. Har bir tomondan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldida odam xursand bo'lib ketadi. Odamlar kelsa bir narsa olib ketardi Rasulullohning oldi. Haqiqiy faqih kishi mana shunday bo'lar ekan. Odamlarni olib borib burchakka tiqib qo'yadigan yoki bir ish qilib qo'ydim, bir narsa bo'ldi desa, "Hey, shuni ham qilaman odam. Endi sen ishing og'ir ekan endi sen." Tavba qilsa ham, tavbani ham eshigini yopib qo'yadi unga. Xuddi jannat bilan do'zax bu odamdadek. Tavbani ham eshigini yopib qo'yadigan bir odamlarga yechim ko'rsatib bermaydigan
odam faqih odam emas bu. Haqiqiy faqih odam odamlarga osonlashtiradi va yo'l ochadi. Yo'l och degani haligi haromni halol qilib beradi degani emas bu. Shariatda bor bo'lgan yo'lni ko'rsatib beradi. Fatvo mana shunday bo'lishi kerak. Fatvo beradigan odam Sufyan Savriyning ham gapi bor. Amma tashdidu faqat yuhsinuhu kullu nas. Ya'ni tashdidni qattiqligida hamma odam eplaydi. Harom, harom qilma, harom. Hamma narsa harom, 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 harom. Keyin bu yerda odamlar ham aytadi, bu domla juda taqvodorda qattiq oladi deydi. Bu payg'ambarning yo'li emas bu qattiq olish. Innamal fiqhu ruxsatun min thiqa deganlar. Haqiqiy fiqh siqo bo'lgan odam odamlarga yo'l ochib berishi degan. Masalan, hozir navozillar bo'ladi, yangi muammolar bo'ladi, muammolar bo'ladi. Odamlarga bir tomondan tirikchiligi kelib turgan bo'ladi. Modom shunga agar shar'iy yo'li bo'lsa, yo'l ochib berish kerak. Yo'q, bu harom, aralashma. Hech aralashma bu narsaga. Shubhadan saqlan, yaxshi narsa, to'g'ri bu gap. Lekin rizq eshiklarini hammasini odamlarga yopib qo'yaversa, bu odamlarni ham o'ylash kerak, bu odamlar hammasi har yerdan tirikchilik bo'ladi. Bir xil odamlar u narsaga umrini sarflagan bo'ladi o'sha tirikchilik uchun. Endi u haromga chiqib turibdi. Mayli haromga chiqqan bo'lsa saqlanamiz, lekin uni halolligi yo'li yo'qmi? Bir tomondan bir shariat ruxsat bergan bir tomonlardan to'g'rilasak o'sha harom joyini. Mana shu narsani siqo bo'lgan odam, shariatning maqosidlarini bilgan odam ochib beradi. Rasulullohning xulqlari mana shunday edi. Shahid va mubashshir va nazir, ogohlantiruvchi. Endi mubashshir bo'lganda faqat odam jannatga kirgizib qo'yadigan bo'ldi, nima seniki hammasi kechirilgan degani emas, shu bilan birga nazir ogohlantiradilar. Do'zaxni aytadilar, do'zaxdan saqlaninglar deydilar. Ya'ni mana shu narsa ikkita qanot. Odamga ham umid bog'lash, ham qo'rqitish. Qo'rqqandan keyin ibodatga kirishadi, ibodat qilgan odamda umid paydo bo'ladi. Odamda umid ba'zan qo'rqishdan ham ko'ra ko'proq harakat qildiradi. Masalan, men tijorat uchun harakat qilayotgan odamlar qo'rqib harakat qilami yo umid bilan harakat qilami? Boyishki uchun harakat qilgan odamlar umid bilan bir narsaga erishaman deb qiladi. Birovdan qo'rqib qilmaydi ular. Qo'rqib qolgan umidi borligi uchun tinmaydi, ertayu kech tinmaydi. Kerak bo'lsa kuniga 2 soat, 3 soat uxlab, yana turib charchamay ishga ketaveradi. Nima uchun? Umidi borligi uchun. Insonda umid paydo qilishi juda katta insonni harakatga keltiradi va bu bilan charchamaydi. Masalan, yosh bolaning tarbiyasi ham shunday-ku. Yosh bolani qo'rqitaversangiz, qo'rqitaversangiz, uning shaxsiyati o'lib qoladi. Unda birinchi o'rinda umid paydo qilish kerak. Kelajakdan umid bo'ladi. Mana bunday bo'lasan, bunday bo'lasan deb turib, unga bir yosh bolani maqtaysiz, uni olqishlaysiz qilgan ishiga. Bir xil odam tarbiya beryapman deb faqat unga negativ, boyaki minus tomonni ko'rsa, bu erkalatavermaslik kerak bo'ladi. Ba'zilar xotiniga nisbatan shunday. Hech qachon maqtamaydi. Hech qachon ovqatni yaxshi bo'lsa ham yaxshi bo'libdi demaydi. Ha, bir o'xshab qoptida deydi juda bo'lmasa. Ya yaxshi bir o'xshab qoptida deb. Mana bu narsa hali o'zicha o'ylaydiki, men bo'sh qo'yib yuborsam yechilib ketadi deb o'ylaydi-da. Qattiq ushlasam deydi, turadi deb o'ylaydi. Inson tabiati shundayki, insonda ana shu ko'proq umid bo'lish kerak. Masalan, ayol kishi eri bilan ham yashashida umid borligi uchun yashaydi. Umid bo'lmasa, u hayotida bir totuvlik bo'lmaydi. Va keyin xavf tomoni bo'lish kerak. Xavf tomoni tarbiyada, masalan, yosh bolalarda ham masalan, agar bir jinoyat qilsa jazolanishini bilish kerak. Jinoyat qilsa jazolanishini bilish kerak. Bu yosh bolada, katta odam ham shunday bir ish qilsak, uni jazosi borligini odam his qilish kerak. Har bir gunohlarga mana Alloh taolo jazo tayin qilib qo'ydi. Dunyoda ba'zi nimalar bor, hududlar yoki oxiratda. Bu narsalar hammasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eslatuvchi bo'lib keldilar. Mana shu narsa juda muhim narsa, ya'ni odamni odamlarga rahmat eshigini ochib beruvchi bo'lish juda muhim narsa. Yechim bor bo'lish kerak, har bir narsaga yechim bo'lish kerak. Faqat to'g'ri odamlarni umidlantirib, to'g'ri yo'naltirib qo'yish kerak. Qur'onda uslubiga qarasak, odamlarni fitnalantirgan, qancha azobga duchor qilgan odamlarga ham agar shular tavba qilmasa deb keladi Alloh taolo aytadi. Innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat, mu'min odamlarni va ayollarni fitnalantirgan odamlar summa lam yatubu, agar tavba qilmasalar deyapti. Falahum azabu jahannam va lahum azabul hariq. Agar tavba qilmasalar ularga jahannam azob bor, do'zax azob bor deb aytayapti. Shunda ulamolar aytadi, Hasan al-Basriydan ham aytilgan, subhanaka ma ahlamak deb.
seni poklayman robbim munchalik halimsan degan. Odamlarni fitnalantirib ularni zovurlar qozib olovlar bilan yoqib kofir bo'lasan deb kofir bo'lmaganini olov bilan yoqqan odamlar bular. O'sha odamlarni tavbaga chaqiryapti. Agar shular tavba qilmasa do'zaxga kiradi. Ya'ni siz bilan bizga qo'yib bersa, iloji bo'lsa tavba qilmasa deydi-da birovdi. Shuturishda hoz do'zax kirib ketsa. Odamni ko'z qarashi bunday bo'lmasi kerak ekan. Dushmaningizni ham har qancha odamni ham jannatga kirishini inson xohlash kerak ekan. Mana bu narsa ya'ni jannatga vallohu yad'u ila daris salam. Alloh taolo daris salamga jannatga chaqiradi odamlarni. Mana shuning uchun odam mubashshir va munzir bo'lishi kerak ekan. Nasoralarda faqat tabshir bor. Xursand qilish. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi, bo'ldi. Alloh hammalaringni yaxshi ko'radi, bilganlaringni qilaveringlar deb xursand qilib qo'y, lekin ogohlantirish yo'q. Mana shu ikkita narsa ogohlantirish bilan xursand qilish birga bo'lishi kerak. Va yana vada'iyan ila Allohi bi iznihi va sirojan munira va Allohning izni bilan Allohga chaqiruvchi qildik sizni, ey Rasululloh. Allohning izni bilan degani Rasulullohni da'vatchi ekanligi, Allohning amri bilan, izni bilan. Rasululloh nimaga chaqirsalar, nimaga chaqirsa Allohning buyrug'i bilan chaqiradi. Demak, bundan aytamizki, Rasulullohning hadislari vahiy degani. Vahiy degani Qur'oniylarga ochiq dalil bo'ladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima ish qilgan bo'lsalar, dinni nomidan nima deb chaqirgan bo'lsalar, Allohga chaqirgan bo'lsalar, bi iznihi Allohning izni bilan, Allohning amri bilan chaqirgan bo'ladi. Va ma yantiqu anil hawa. Rasululloh havoi nafsdan gapirmaydi. In huwa illa wahyu yuha. Va ma atakumur rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu. Rasululloh nimani olib kelgan bo'lsa olinglar, nimadan qaytargan bo'lsa qaytinglar. Va man yuti'ir rasula faqad ata'a Alloh. Kim agar rasulga itoat qilsa Allohga itoat qilgan bo'ladi. Rasulullohning da'vatlari Allohga bo'lgan da'vatlari Allohniki degani bu. Chunki Rasululloh Allohning rasuli bu. Rasululloh o'zlaridan kelib chiqib biror narsa aytmaydilar, o'zlaridan kelib chiqib birorta mo'jiza ham ko'rsata olmaydilar. Xuddi shunday farishtalar ham xuddi shunday. Rasululloh aytdilar-ku Jibrilga, ko'proq kelib tursangiz nima bo'lardi? Ko'proq keling, gaplashgim keladi siz bilan. Desa, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik." Biz Robbizni amri bilan tushamiz dedi. Jibril o'ziga o'zi men bir bor Muhammaddan gap berib kelaman, suhbatlashib kelaman deb tushalmaydi. Har qancha nima bo'lsa ham tushalmaydi. Jibril Allohning amri bilan tush degan vaqtida o'sha vaqtcha tushadi va Alloh aytgan narsani aytadi Rasulullohga. Birorta bir lahuma bayna aydina va ma xalfana va ma bayna zalik. Mana bu narsa hammasi Allohning boshqaruvi bilan bo'lyapti. Hamma narsa Allohning boshqaruvi bilan. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan gaplari, qilgan harakatlari hammasi vahiy bilan, Allohning amri bilan bo'lgan. Allohning amri bilan bo'ladi. Mana bu narsadan Rasulullohga ergashgan odam Allohga ergashayotganligini o'z-o'zidan his qiladi. Bu o'rinda Rasululloh juda ko'p aytganlar. Innama ana nadirun mubin. Men ochiqdan-ochiq faqatgina ogohlantiruvchiman. Rasululloh yetkizuvchi. Alloh nima degan bo'lsa, Allohning amrini yetkazadi. O'zidan kelib chiqib bir narsa qiladigan emas. Ana shundan keyin inil hukmu illa lillah degan oyatni tushiramiz. Hukm Allohniki, hukm Rasulullohniki emas ekan. Hukm Allohniki ekan. A biz Alloh va Rasuliga qoladi. Kim Alloh va Rasuliga itoat qilsa deydiku desak, Rasulni itoati Allohga bo'lgan itoat bo'ladi. Chunki Rasululloh nima degan bo'lsalar, Allohning amri bilan, Allohning izni bilan aytgan bo'ladi. Demak, Rasulga bo'lgan itoatni ortida Allohga bo'lgan itoat turadi. Mana bu narsani biz yaxshi tushunmoqligimiz kerak. Shuning uchun ham Rasulullohdan boshqa odamning gapini oling, olmang, u boshqa narsa. Lekin Rasulullohning gapini olmayman deyish mumkin emas bu narsa. Imom Malikda bir mashhur gaplari bor-ku, har qanday odamning gapi olinadi ham, tashlanadi ham, illo mana bu qabr egasini gapi faqat olinadi deb Rasulullohning qabrini ko'rsatdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shunday maqomdalar. Shuncha sunnat bu, oddiy sunnat bu degan gapni o'ylamang. Bu narsa sunnat degan narsangiz Allohning buyrug'i o'sha narsa. Alloh subhanahu va taolo bizga qanday namozni farz qilgan bo'lsa, qanday zakotni farz qilgan bo'lsa, hajni farz qilgan bo'lsa, hayotda yurish-turishni Rasululloh orqali xuddi mana shunday ko'rsatdi. Bularda hammasi Allohning izni bilan, Allohning buyrug'i bilan bo'lyapti. Demak, Rasulullohning qiliqlariga, harakatlariga ham o'xshatsak, Rasulullohning so'zlariga o'xshatsak, aytgan gaplariga qanchalik itoat qilsak, Allohga itoat qilgan bo'lamiz. Hammamiz Allohning qulimiz, mana bundan Alloh taolodan fazlni umid qilamiz.
va siroja munira va sizni yorituvchi nur nur tarqatuvchi qildik. Quyoshda Alloh taolo siroj degan masalan va ja'ala shamsa fihinna va ja'ala nima va ja'ala al-qamara fihinna nuran va ja'ala shamsa siroja. Ya'ni oyda nur qildi va quyoshda siroj qildi dedi. Rasulullohda bu chunki quyosh kunduzni nur tarqatadi, oy kechasi nur tarqatadi. Rasulullohni kecha va kunduz nur tarqatuvchi siroji munir deb sifatlayapti. Kechasi Rasululloh uxlab yotgan ekan degan gap yo'qda, bunday aytgan tushuntirmoqchi bo'lsak. Doim nur tarqatadi degani bu degani. Doim nur tarqatadi, ya'ni Rasulullohni uxlashlari ham bizga nimandir o'rgatadi. Uyga kirishlari ham, uydagi ishlari ham, tashqaridagi ishlari ham, hamma muomalatlari, bozorda yurishlari, turishlari, ovqat yeyishlari bor. Hamma muomalatlari bizga siroji munir bo'ladi. Nur tarqatuvchi nur. Kim agar Rasulullohga ergashsa, bu odam hidoyat topadi. Khayrul hadi hadi Muhammadin sallallohu alayhi vasallam. Hidoyatni yaxshisi Rasulullohning hidoyati. Ana shu narsani biz formulani o'zimizga yaxshilab singdirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Yurish turishimizda, harakatlarimizda Rasulullohga o'xshashga harakat qilish kerak. Mana shu nimadan ko'p eslatamiz. Ibn Qayyimni Zodil Ma'ad kitobi juda ham o'zini bobida yaxshi yozilgan. Ya'ni Zodil Ma'ad fi sirati khayril ibad. Rasulullohning siratlaridagi oxirat ozuqasi. Rasulullohning liboslaridagi hidoyati qanaqa bo'lgan? Rasulullohning ovqat yeyishlaridagi hidoyati qanaqa bo'lgan? Qanday suv ichardilar, qanday uxlardilar, qanday namoz o'qirdilar, qanday roza tutardilar, qanday zakot berardilar, qanday haj qildilar? Qanday jihad qildilar, hammasi bor. Qanday qo'shnichilik qilgan, qanday er-xotinchilik qilgan Rasululloh. Muashara zavjiyya, er-xotinchilik muomalatlari qanday? 9 ta xotin bir vaqtda. Qanday masjidga borib imomatga o'tganlar Rasululloh masalan. Safarlari Rasulullohni hammasini bob ajratib aytib bergan Ibn Qayyim. Mana bu narsadan biz juda katta namuna andoza olamiz. Agar eng komil odam qanchalik o'xshata olsa o'zini Rasulullohga, o'sha odam mukammal bo'lib boraveradi. Qanchalik uzoqlashgan sari shunchalik o'sha mukammallikdan odam uzoqlashib boraveradi. Borib hech narsa qolmasligi mumkin. Bu xuddi kali daraxt kalaylanib tashilgan daraxtga o'xshaydi. Na uni bir bargi qolgan, na bir shoxasi qolgan, na soyasi qolgan, quruq kundasi turibdi. Bir xil odamlarda sunnatdan nasibasi shu. Sunnatdan oladigan nasibasi shu. Kimdadir sunnatdan oladigan nasibasi, uni sunnatdan oladigan nasiba daraxti butun yashnagan, hamma barglari komil, hamma tomondan ham meva beryapti, ham soya beryapti, salqin, ham ko'rinishi chiroyli. Kimdadir sunnatdan oladigan nasiba daraxti bitta shunday taxta turibdi-da. Endi bunday borib chiqalasangiz, ichidan sal nam chiqadi, qurib qolmagan ekan. Bir kurtak bir joydan chiqargan bo'lishi mumkin, yoq bu yog'idan. Tushuntira oldimmi? Zarbil masal bu. Xuddi shunga o'xshamaydimi masalan, qarasangiz ko'chada xotinlari bir ahvolda yuribdi, uyida kuchuk boqadi. Umuman yegan ichgani harom harish haldayligini ochsa aroq turibdi, cho'chqa go'sht olib kelib qo'ygan muomalatlari ham hammasida namoz bor, dan roza bor. Otingiz nima desa, otim Ahmad yo Muhammad deyishi mumkin masalan. Xotinni oti Fatima. Bitta shu. Buyog'i qilinmagan bayram ham qolmaydi, qilinmagan harom ish ham qolmaydi. Hech nima yo'q. Lekin Rasulullohning ummatimiz deyishi mumkin o'sha odam yana. Men bu qayerda-yu endi ertayu kech men Rasulullohning sunnatini o'rganaman, Rasulullohga ergashaman deb yurgan odam qayerda? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatlari mana shu. Guvoh ekanliklari, mubashshir, xursand qiluvchiliklari va ogohlantiruvchilar ekanliklari va da'vatchi va siroji munir nur tarqatuvchi. Ertayu kech odamlarga siroji munir qildi Alloh taolo. Bu Allohning rahmati bu. Alloh Rasulullohning kelishlari Allohning katta rahmati. Va bashiril mu'minina bi anna lahum minallohi fadlan kabira. Va yana Alloh taolo aytayaptiki, mu'minlarga bashorat beringki, ularga Alloh tarafidan katta fazil bor. Katta mukofotlar bor Alloh taolo tarafidan. Mana bu ham bashorat. Mu'minlarga bashorat bering, ularga fazil bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biz avvalda aytganimiz kabi qanchalik bashorat berardilar. Qanchalik bashorat berib, qancha mu'minlarga jannatdan bashorat berdi. Hudaybiyada bay'at qilganlar jannat do'zaxga kirmaydi dedilar. 1400 kishi. Bular hammasi jannatda degani. Rasulullohning ayollari, ayollariga jannatdan bashorat berdilar.
bir qancha sahobalar Bilol roziyallohu anhuga bashorat berdilar yoki Sobit ibn Qaysga xotini taloq so'rab keldi dedik-ku. Bu kishiga Rasululloh jannatdan bashorat berganlar. Sabaqa kabiha ukashatu degandek ummatimdan 70 ming kishi hisob kitobsiz jannatga kiradi. Ukasha turib aytdi, Rasululloh duo qiling, men o'shalardan bo'lay desalar, anta minhum dedilar. Sen o'shalardansan. Ukasha hisobsiz jannatga kirib ketadi. Mana bu katta qanday katta baxt bu. Abu Bakr jannatda, Umar jannatda, Usmon jannatda, Ali jannatda, Talha jannatda, Zubayr jannatda. 10 ta 10 mubashshar bil janna, hammasini jannatda deb aytdilar. Bundan tashqari qancha sahobalarga bashorat xabarlarini berganlar. Mana bu narsa Rasulullohni haqiqatda mubashshir ekanliklari. Rasulullohga ergashgan odam mana shunday xulqda bo'lishimiz kerak ekan. Ya'ni odamlar bahra olsin. Sizning suhbatingizdan bahra olsin, bu dinga qiziqsin odamlar. Allohga ergashishga qiziqsin. Yaxshi ko'rsin, Allohni yaxshi ko'rsin. Umidini uzib qo'ymang. Odamlarda umidini uzib qo'ygan odam u faqih odam emas u. O'zi gunoh ish qilishdan ko'ra umid uzilish undan ko'ra yomon. Shaytonning nimasi katta turlardan biri umidni uzish. Buni olimni tilidan shayton kelib gapiradi. Bu yerda odam o'ylaydiki, bu olim taqvodor ekan, juda qattiq olay ekan. Juda qattiq qovuradi, hamma narsani juda qattiq oladi bu odam, taqvodor odam deb tushunadi, o'zini ham shunday deb odam baho beradi, boshqalar ham shunday tushunadi. Vaholanki shayton uni tilidan odamlarga gapirib, shayton ularni umidini uzayotgan bo'ladi. Zino qilgan, men qotil miyani eshitgansizlar, 99 ta odam o'ldirgan bittasi. 99 ta odam o'ldirib, oxiri bir tavba qilsammikan men ham deb bir rohibni oldiga borib turib, men 99 ta odam o'ldirdim. Alloh meni kechiradimi desa, nima degan? Ehe, shuncha odam o'ldirib yana tavba so'rab yuribsanmi sen? Alloh kechirmaydi sen degan. Bularning bo'pti, pishibsan sen. Deganda bo'lmasa pishgan bo'lsam 100 ta qilib qo'yay shuni deb turib, rohibni o'zini o'ldirib qo'yavergan. Shunchalik qotilki sanoq uchun o'ldiryapti odamni. Sanoq uchun. Ya'ni 99 ta deyishdan ko'ra 100 ta deyish aniqroqda. 100 ta deyilishi uchun o'shani o'ldiryapti. Ya'ni kimni deng? Ko'chadan bir yomonlik qilgan odamni kimlandir urushib qolib, ey, o'lsa o'lsin deb o'ldiryapti, o'ldirgan emas. Rohibni o'zini o'ldiryapti ya'ni. Shu darajada bir qatl qilish shunchalik bemalol bo'lgan odam. Yana pushaymon bo'ldi, keyin yana boshqa bir rohibni oldi. U haqiqiy faqih edi. U rohibni oldiga borgandan keyin, men 100 ta odam o'ldirib qo'ydim desa, ha nima bo'pti? 100 ta odam o'ldirgan bo'lsang, Alloh kechiradi, faqatgina sen qattiq tavba qilgin deb endi qarang buni fiqhini. Alloh kechiradi bo'ldi, boraver, Alloh kechiradi demadi unga. Ana haqiqiy faqih mana shunday bo'ladi. Yo'l odamlarda haligi yo'l ko'rsatish fiqhda fatvo bergan odam odamga bir yechim berish kerak deganimizni ochiq dalili. Alloh kechiradi bo'ldi, bor hayotingni yashaver demadi. Aytdiki, sen yashab turgan joyda odamlar yomon odam ekan ular dedi. Chunki 100 ta odam o'ldirgan odam xotirjam yuribdi yana. Xotirjam yuribdi, hech kim uni qo'lini qaytarayotgan odam yo'q uni. U joyda tasha, unaqangi joyda yashama. Falon joyda bir yaxshilarda qishlog'i bor. O'sha yaxshilarda qishlog'iga borib, ular bilan birga yashagin. Dedi, bu odam ham tavba qildi, ham Allohga qarab qadam bosib chiqdi bu odam. Shunda yo'lda kelishda joni olindi. Allohning qadari ekan. Va unga azob farishtalari bilan rahmat farishtalari uni ruhiga talashib qoldi deydi. Bu bizniki 100 ta odam o'ldirgan deydi bular. Ular aytadi, bu tavba qilib kelyapti, bizniki bo'lish kerak deydi. Shunda Alloh taolo ularga aytdiki, sizlarga joyda hakam qilinglar dedi o'rtalaringda. Agar yaxshilarning qishlog'iga yaqinroq bo'lsa, yaxshilar olib ketsin, yomonlarning qishlog'iga yaqin bo'lsa, yomonlarda qolsin. Va Alloh shunda aytdiki, yaxshilarni qishlog'iga yaqinroq kel dedi qishloqqa. Yomon qishloqqa aytdi, uzoqroqqa bor dedi. O'lchasalar bir zero yaxshilarni qishlog'iga yaqin topiluvdi, hukm bo'ldi. Hayot mamot masalasida o'lish paytida bitta oldinga qarab yiqilish ham katta ish bo'lib qolar ekan joy kelganda. Bu nima bo'ladi demang ekan. Qadam bosyapsiz, o'lyapsiz, oldinga qarab yiqilsangiz, o'sha oldinga bir hech bo'lmasa mana shu 1.5 metr, 1 metr joy yutib qolasizmi? Siz uchun o'sha ham bir hayot mamot bo'lib qolar ekan. Shu darajada. Ana faqih odam mana bunday bo'ladi. Faqih odam odamlarga yo'l ochib beradi, yaxshilikni ko'rsatadi, ham tavba qilishga chaqiradi va qanday qilib tavba qilishni ham o'rgatadi. Odamlarga bu tavba qilinglar, din xuddiki bir afsonaviy narsaday, din bir masjiddagi narsaday.
masjidga kiramiz, din masjiddan chiqamiz u boshqa. Mana shunday tushib qo'ygan odamlar, shunday tushuntirilgan odamlarga. Chunki dinni o'zi aslidan bilasizlar, tarixdan qancha dushmanlar nimalar qilmadi bu dinga. Bu bir. Ikkinchidan, hozirgi kunda din nomidan gapirayotgan odam o'zi din tushunmaydi. O'zi dinni tushunmaydi. Bir qarasangiz, alma dam qarasangiz, salma dam uni gapiradi, dam uni gapiradi, maqsadni tushunmaydi, shar'iy maqsadlar tushunmaydi. Bunda talab ilm, shuning uchun da'vat qiluvchi odam ilm dinni avval yaxshi tushunib olish kerak. Allohning maqsadini yaxshi bilish kerak. Maqosidi shariat kitoblarini o'qish kerak. Mana bunda Allohning maqsadi nima ekanligini odam biladi. Keyin fatvo berganda odamlarga yo'l ochib, yo'l ko'rsatadi. Yo'l ochish degani yo'l ko'rsatish degani. Aynan odam o'sha odamni o'zi nima qilish kerak? Masalan, ki aytadi bir xil ota-onam menga qarshi nima qilay? Yoki otam meni bir johilga erga berib yubormoqchi, men nima qilay? Qizi ro'mol uragan, otasi ro'mol urishga qarshi. Muammo bu qiz uchun u joyda u jamiyat o'sha ota, yo'q otangni tashla, otang kofir bo'ldi, bir yoqqa qarab sol ket. Desangiz u qiz ko'chaga chiqib ketadi, nima bo'ladi? U ham yechim emas. Otangga itoat qilaver deysiz ham yechim emas. Mana bunday holatlarda faqih kishi siqo bo'lgan odam, shariatni tushungan odam o'sha odamga yo'l ko'rsata olish kerak. Mana bu siroji munir bo'ladi o'shanda odam. Allohga da'vat qiluvchi odamda o'sha hikmat, farosat, ilm, sabr va ilm tushuncha bo'lish kerak, yaxshi tushuncha bo'lish kerak. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. Kofirlarga va munofiqlarga itoat qilmang. Ularni ozoriga e'tibor bermang. Qo'ying ularni va Allohga tavakkal qiling. Allohning o'zi vakilligida yetadi. Va kafa billahi vakila. Alloh o'zi kifoya qiladi, yetadi. Buni biz sura boshida ham aytgandik. ولا تطع الكافرين والمنافقين. Xuddi shu ma'noda. Kofir munofiqlarga itoat qilmang deb. Bu itoat qilmaslik mutlaqomi? Mutlaqo itoat qilmas deganimiz yo'q. Ya'ni diniy ishda sizni da'vatingizga to'sqinlik qilyapti. Ular aytayaptiki, da'vat qilma deyapti. Da'vat qilma, Allohga chaqirma. Bu gapida itoat qilmang. Ular gapiraveradi. Ular ishini qilyapti, siz ham o'zingizni qiling. Kofir munofiqlarga itoat qilmang. Boshqa nimalardan tushunamizki, masalan, kofirga mutlaqo itoat qilma degani emas ekan. Masalan, bir kofir doktorga bordingiz, davolanyapsiz. U kofir doktor sizga dori yozib berdi, bunday qil, bunday qil, bunday qil. Oyatga qarasangiz, kofirlarga itoat qilma deyapti. Doktor kofir, itoat qilma deyapti. Bo'l, doktor aytgan dorini ichma. Nima degan bo'lsa, teskarisini qil, degan emas-ku. To'g'rimi? Ularga itoat qilma deganmi yoki bir kishini ota-onasi kofir masalan. Itoat qilma degani bo'ldi uni. Masalan, otasi aytsa, "Bolam, men kasal bo'lib qoldim, menga bugun dori olib kelib bergin" desa bolasi, otasi. Alloh aytayapti kofirlarga itoat qilma deb. Aynan teskarisini qilamiz. Nima desa, o'sha ota masalan ovqatga muhtoj bo'lsa ham bermaymiz, yordam so'rasa yordam bermaymiz. U bir menga non olib kelib bergin, qonim ochqadi desa, itoat qilma degan Alloh taolo, men olib kelib bermayman sizga. Deyiladimi? Yo'q, buni tushunishimiz kerak. Ota-onangga yaxshilik qilgin degan. Agar kufrga chaqirib tursa ham yaxshilik qilgin. va sohibuhuma fid dunya ma'rufa, dunyoda ular bilan yaxshi muomala qil dedi. Kufrga chaqirib tursa ham ularga itoat qil, yaxshi, ya'ni itoat qil degani yaxshilik qil degani. Itoat qil degan kufrga, lekin kufrga itoat qilma. La ta'ata li makhluq fi ma'siyatil xoliq. Allohga osiy bo'lishda xalqiga itoat qilinmaydi, kim bo'lishdan qat'i nazar. Ota-ona bo'ladimi, o'ziga boshlig'ingiz bo'ladimi yoki boshqa bir kishi bo'ladimi, itoat qilmang, do'stingiz bo'ladimi? ولا تطع الكافرين والمنافقين كافر منافقلarga itoat qilmang ularni azoriga tashang da'adahum degan e'tibor bermang turar karvon o'tar ular gapiradi gapiradi siz yo'lingizda davom eting va bu uchun eng kerak bo'lgan narsa tavakkal va tavakkal alalloh Allohga tavakkal qiling Allohning o'zi va kafa billahi vakila Alloh yetadi Allohning vakolati bizga kifoya ana bu narsaga qanchalik darajada biz muhtojmiz bu ko'rsatmalarga Ko'pchilik odamlar mana shu kofir munofiqlarning ozorini deb turib to'xtab qoladi. Yo ularni yo'liga o'tib ketadi, yoki bo'lmasa da'vat yo'lidan to'xtab qoladi. Xuddiki ular ozroq to'xtab tursa, hozir vaqt yomon. Biz buni esimizni tanigandan beri shu gapni eshitamiz biz. Hozir vaqt yomon degan gapdi. Kattalarimizdan eshitib kelganmiz. Hozir vaqt yomon. Hozir vaqt yomon. Qachon vaqt yaxshi bo'ladi? Hozir shuncha vaqtdan beri eshityapmiz, mana biz esimizni tanigandan beri 40 yil bo'lgan bo'lsa esimizni tanaganimizga shundan beri vaqt yomon degan gapni eshitib kelyapmiz.
hech vaqt yaxshilashib ketmaydimi? Va bir qancha ahli ilm bo'lgan, talib ilm bo'lgan kishilarni ko'rdik, ular umrini o'tkazib qo'yganligini ham ko'rdik. Umrini o'tkazib qo'ydi, ha desa hozir qiyin. Hozir qiyin bilan umr o'tib ketadi. Bu narsalarda bitta narsa kerak ekan. Birinchidan bildik, itoat qilmasligimiz kerak. Ikkinchidan vada azahum, ularni azoriga e'tibor bermang. Sabr qiling. Va eng muhimi Allohga tavakkal qiling. Allohning o'zi kifoya qiladi. Vallohu alam. Va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.